Respublikamiz bo'ylab 1-fevral sanasidan 1-mart kuniga qadar giyohvandlikka qarshi kurashish oyligi etib belgilangan. Shu maqsadda turli tadbirlar tashkil etilmoqda. Bugun esa Termiz shahridagi 10-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida Surxondaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi patrul post xizmati kinologiya bo'limi tomonidan ko'rgazmali tadbir tashkil etildi. Jamiyat ildiziga bolta uruvchi illatlardan biri bo'lgan giyohvandlik moddalarini oldini olish borasida respublikamiz miqyosida bir qator chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Shu boisdan 1-fevraldan 1-martga qadar giyohvandlikka qarshi kurashish oyligi doirasida Surxondaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi hamda kinologiya xizmati xodimlari tomonidan Termiz shahrida joylashgan 10-chi umumiy o'rta ta'lim maktabi o'quvchilari o'rtasida jinoyatchilik, o'g'irlik hamda giyohvandlikning oldini olish borasida tushuntirish ishlari olib borilishi bilan birgalikda narkotik moddalarning iste'moli inson hayoti uchun xavfli ekanligini isbotlovchi video rolik ham taqdim etildi. Shundan so'ng viloyat kinologiya xizmati xodimlari tomonidan maktab hovlisida ko'rgazmali chiqishlar namoyish etildi. Unda xizmatchilarning o'g'irlik, jinoyatchilik va narkotik moddalarni aniqlashdagi hushyorliklarini yana bir bor sinovdan o'tkazdi desak mubolag'a bo'lmaydi. Yoshlar o'rtasida giyohvandlikka qarshi kurash va AIDSga qarshi kurash oyligi o'tayapti. Viloyatimizning barcha tumanlarida yoshlar orasida shu giyohvandlik va AIDSga qarshi tadbirlar o'tmoqda. Shu tadbirlardan o'tkazilishidan maqsad shu yoshlar orasida giyohvandlikning va AIDSning oldini olish uchun barcha maktablarda tadbirlar olib borilmoqda. Maktabning ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha direktor o'rinbosari tadbir haqidagi fikrlarini quyidagicha namoyon qildi. O'quvchi yoshlarimiz uchun videoroliklar namoyish qilindi va maktab hovlisida kinologlar tomonidan chiqishlar bo'lib o'tdi. O'zlari tomonidan tayyorlagan chiqishlar, masalan, itlar bilan masalan giyohvand vositalarini topish va shunga o'xshash yo'qotilgan telefon vositalaridan topish shunaqa chiroyli shu mazmunli chiqishlar bo'lib o'tdi. Chiqishlardan o'quvchi yoshlarimiz bahramand olishdi, tushuncha olishdi, o'zlari qiziqtirgan savollarga javoblar topishdi. Bizlar mana shu ichki ishlar xodimlariga katta rahmat aytamiz. Xulosa o'rnida shuni aytish joizki, bu kabi tadbirlarni amalga oshirish yurtimiz yoshlari o'rtasida yod g'oyalarni oldini olishga xizmat qiladi.